Umrlar bo'ladi ki, tirigida o'likdir. Umrlar bo'ladi ki, mangulikka tirikdir. Xotira uyg'onsa go'zaldir, go'zaldir. Vaqt yugurik, lahzalar esa shamollarga o'xshaydi. Har kunimiz hayotning eng buyuk inoyati. Yillarda umrlar ulg'ayadi. Mana shu fursatlar aro yaxshi nom qoldirmoq, umrni munosib yashash, arzirli iz qoldirmoq chin saodatdir. El sevgan so'z ustasi Rustam Hamroqulovning umri ham mana shu baxtga daxldor umrdir. Zero o'z iqtidori, kasbiga sadoqati, fidoiyligi, xalqqa muhabbati bois ardoq topgan ijodkorning ortidan yorug' iz qolgan. Kulgu yashashga rag'bat beruvchi, ko'ngilni xotirjam etib, ruhni tinchlantiruvchi, bir olam zavq va hayajon taqdim etuvchi kuchdir. Kulgu borligi uchun ham qalblarimizdan g'am aridi. Og'riqlarimiz o'rnini quvonch, g'ussalar o'rnini shodliklar egallaydi. Bir kulgan odam ko'ngil armonlari yu sog'inchlarini, istiroblari yu qayg'ularini unutgan insondir. Atrofdagilarga mana shu kayfiyatni taqdim eta olish esa har kimga ham nasib etavermaydi. Rustam Hamroqulov o'zgalar dardini olib, ularga baxt tortiq etish imkoniyati bor bo'lgan chinakam ijodkor edi. El orasida yorug'lik va ezgulik tarqatib tanilgan kulgu ustasi, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Rustam Hamroqulovni Xotira uyg'onsa go'zaldir loyihasida yod olamiz. Qarang, ikkita ashulachi. Bittasi dutorda aytadi, bittasi tamburda. Tamburchisi bu tomonga ushlar ekan, dutorchisi u tomonga ushlar. Chunki u chapaqay ekan. Uning ustiga sal ko'zi g'ilayroq ekan. Ikkallari chiqib olib sozlab turib, e'lon qilishgandan keyin sozlab turib, tomoshabinlarning ichiga qarashar ekan. Tadang, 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 tadang. Tadang, tadang, tadang. Chiroyli qiz juvonlari bo'lmasa ilhomi ham kelmas ekan. To' tovlamaguncha tadang, tadang, tadang. G'ilay, qarachi tiniqroq bormi? Tadang, tadang. G'ilay, hamma shottala qoqiyo. Ashullarni bosishar ekan. Ringdim Lamirza hamdam, ringdim Lamirza hamdam. Qarochi zolda bormikan? Tinig'roq nozanin. Ringdim Lamirza hamdam. Qarodim zolda yo'q ekan. Tinig'roq nozanin. Durandım Lamirza hamdam qarochi balki o'tirgandir panaroq joyda yurandım astoyda qarab ko'rdim deb qopdi qani hov ana hov o'rtada o'tiribdi qizil ko'ylakda do'ppi kiyibman ketib o'rgan oy desa buni aytarmish bularan ko'rmay ko'zing irg'ib chiqsin g'ilay u mani xotinim o'dirmishlar. Xotiraga hurmat va dasturimizga bo'lgan e'tibor uchun sizga tashakkur. Rustam Hamroqulov. Uning nomini eshitganda barchaning lablarida beixtiyor, beg'araz va samimiy kulgu paydo bo'lardi. Uning ijrosidagi latifalar, hajviyalar hammaga birdek yoqardi. Biroq xalq orasida qanchalik mashhur va taniqli bo'lmasin, hayotda shu qadar kamsuqum va kamtarin inson edi. Uning aytganlari nafaqat oddiy va sodda o'zbekona lutfda aytilgani bois, balki mag'zining to'liqligi-yu, bu soddalik ortida yotgan xalqchillik, sharqona milliy ruh ufurib turgani bilan ham tom ma'noda o'zbekcha edi. Uning ijodi aynan mana shu qirralari bilan ham ajralib turardi. Rustam akala yaratgan maktabi biz mana hammamiz foydalanib turamiz. Latifadan, kichkina bir hikoyadan, o'sha kichkina bir latifani katta bir hikoyaga aylantirib ijro qilib berish. Mirzabek Xolmedov, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist. Ijro qilib berishda ham, ya'ni san'atkorona ijro etish. Chunki latifani hamma ayta oladi. Hamma latifani ham sahnaga chiqib aytib bo'lmaydi. Shuning uchun buning uchun albatta ijro kerak, buning uchun o'zgacha yechim kerak. Latifadan
aytilmoqchi bo'lgan ma'no kerak. Rustam aka shu bir kichik latifani ham chiroyli bir hikoyaga aylantirib ijro qilib beradi. Hamma hajviyani ham chiqib sahnada yoki to'y davrasida ijro qilib bo'lmaydi. Shuning uchun ko'pchiligimiz latifadan foydalanamiz. Sababi latifa ozgina-yu, lekin sozgina kulgi kelib chiqadigan holat. Shuning uchun ham shu latifadan foydalanishni mahorona ijro etgan. Latifaga qo'shiq qo'shib tashab, latifaga ijrolar, tipajlar, har xil qahramonlarni aralashtirib. Chunki u odam avvalo aktyor edilar. Ovoz bor edi, qo'shiqchi sifatida. Chunki bemalol repertuarlarida qo'shiqlar ham aytib berib kuldirardilar. Shu Rustam aka ham konferensiya boshlovchilik qila olardilar, ham latifa aytardilar, ham qo'shiq aytardilar, ham u vaqtda intermedia miniatyuralar ijro etishdan qat'iy nazar u odam o'zi aktyor bo'lganlar shu. Namangan teatrida aktyor artist bo'lganlar. Keyin yana bir tomoni u odam o'zini tomoshalarini o'zlari sahnalashtirgan rejissyor ham bo'lgan. Hammasi shuning uchun ham Rustam hamroq qilib bekorga inson o'zidan o'zi nomi chiqib qolmaydi. Demak, har tomonlama serqirro ijodkor bo'lgandan keyin el-yurt nazariga tushadi, hamma taniydi, biladi. Matmussa qo'y sotgani shaharga kelib qoldim. Qaytishda bitta qo'yni puliga dutor oldim. Uyga kelib otini bog'ladi-yu yo'lakka zavqi sig'may yurakka chaqirdi u xotinni. Xotin, mana ko'rib qo'y, movni dutor deydi. Mov bog'ichni parda, mov ipni tor deydi. Mana u quloq, bu harrak, ya'ni eshak boladur. Shaharlik uni bunday qilib chaladur. Munojot deb otini matmussa kuy chalibdi, quloq solib xotini rasa qoyil qolibdi. Debdi shoshmang, shaharlik yaxshi chalg'u beribdi. Faqat bitta narsaga aqlim yetmay turibdi. Bir mahal bobomda ham shunday chalg'u bor edi. Esimdan adashmasam o'sha ham dutor edi. Lekin u chalmay turib avval quloqini burar edi. Qo'li ham mana u ip ustida yugurardi. Ha, bobongning qo'li dutorda yugursa yugurgandir. Sho'rlik kerak pardani topolmay qidirgandir. Bobang parda qidirgan, men uni topdim debdi. Rustam Hamroqulov 1953-yilda Namangan viloyatining Pop tumanida tavallud topgan. 1970-yilda maktabni tamomlagach, San'at institutining drama va kino aktyorligi fakultetiga o'qishga kiradi. U kulgu va kuldirishning nainki mohir, balki nozik sohir ustasi edi. Uning ijodida mavjud mahorat, qochirmlar, shevalar sehri, so'zning qudratini his etish va odamlarga mana shu so'zlar orqali ta'sir eta olishi faqatgina izlanishlar, tajriba natijasi emas edi. Rustam Hamroqulov chin ma'noda ijodkor bo'lib dunyoga kelgan edi. Dadam olamdan o'tganlarida 89-yil edi bu. 36 yoshda olamdan o'tganlar. Dadamdan hozir ko'pchilik bilan uchrashganimizda, dadamizni do'stlari bo'lgan, ota qadrdon bo'lgan insonlar bilan uchrashganimda, suhbatlashganimda ham sizni dadangiz avvalambor yaxshi inson edi deb gap boshlashadi. Samandar Hamroqulov, o'rtanchi o'g'li. Qiziqchilikdan ham, san'atdan ham oldin avvali yaxshi inson edi dadangiz. Dadam juda ham xushchaqchaq inson edilar. Hech qachon tushkunlikka tushmasdilar. Agar tushkunlikka tushib qoladigan bo'lsalar, unda chiqarish qiyin edi. Onam qanaqadir bir yaxshi gaplar bilan gapirib va boshqa qilib ko'nglarini olmasalar qiyin edi. Lekin kamdan-kam holatda tushkunlikka tushib qolardilar. Bolajon bo'lganlar juda ham bolalarni yaxshi ko'rardilar, bizni juda ham yaxshi ko'rardilar. Bizni juda ko'p aylantirishga qor yoqqan paytlarda, shunaqangi qish fasllarida hammayoq qor bo'lganda qor o'ynashga olib borganlarini eslaymanman. Har yili tug'ilgan kunim bo'lganda, bog'chada yurgan paytlarimda, bog'chada turgan paytimda, har tug'ilgan kunimda hamma bolalar bilan biz bilan birga gruppada turadigan bog'cha bolalar bog'chasidagi bolalarga hammasiga alohida shokolad, ko'pgina shokolad va tarbiyachilarimizga alohida katta plitchka shokolad olib berardilar. Doim shirinlik olib kelib, gul berib, e'tibor qilishni yaxshi ko'rardilar. Hamma insoniyatga, ko'pchilikka, hammaga e'tibor qilishni yaxshi ko'rardilar. Juda ham e'tiborli edilar. Ijod qilishi, kechalari bilan uxlamasdan ijod qilardilar. Yo'lda mashinada haydab ketayotgan bo'lsalar, nimadir g'oya kelib qolsa to'xtab, yo'lda nima turibdi, korobkami, korobka bo'lsa olib, ruchkani olib shu korobkaga bo'lsa ham yozardilarda va kelgan yangi fikrini iloji boricha qog'ozga tushirishga ko'p harakat qilardilar. Chunki bitta garantiya yo'q, saqlab qolmaydi, baribir esda qolmaydi. Inson charchaydi, boshqa bo'ladi, esdan chiqib qolishi mumkin deb yozib yuradilar. Endi qiziqchilik borasida albatta niyatimiz bor bo'lgan. Menga ko'proq yuragimga qo'shiqchilik ko'proq yuragimga o'tirgan. Nima uchun? Sababi onam dadamni sog'ingan paytlarida dutor chalib qo'shiq aytib o'tirardilar deb uyda. Shunda doim yonlarida bo'lganman va o'sha paytdan o'sha eshit aytgan yig'lab qo'shiq aytgan paytlarida oldilarida o'tirib shu qo'shiqlar quloqimdan yuragimga quyilib ketgan, to'lib ketgan. Va shuning uchun o'zim ham qo'shiq aytishni yaxshi ko'raman. Qo'shiq kuylaganimda xuddi onamning dardlarini kuylagandek bo'laman o'zim ham. Qiziqchilikni yaxshi ko'raman.
Söz ustaligi bor haqiqatan. Endi nima deydi? Avvalambor san'at sohasida ekanligimizni o'zi otakasim davom ettirayotganimiz. Lekin ko'proq ommani ichiga chiqib, ko'plarni o'ziga tortib, kuldirib, o'rnida hozir javoblik bilan javob qaytarish tomonlama ko'proq akamda. Bu narsa ko'proq mujassamda. Akam bilan biz bo'lishib olganmiz. Akam qiziqchilik, askarchilik tomonlama. Biz shu qo'shiqchilik, estrada, kino shu soha bo'yicha. Otam juda ko'p kitob o'qiganlar edi. Sportchi kerak bokschini olaylik. Bokschi bir zarba bilan yutug'ini o'z tomoniga hal qilishi uchun, demak, unga zarba kuchi kerak bo'ladi. Zarba kuchining miqdori 100 kilo zarba bilan uryapti, raqib yiqilmadimi? Demak, unga 150 kilo yoki 200 kilo kifoya qiladi. Uni qanday orttiradi? U mashq orqali orttiradi. U tosh ko'taradi va u mushaklarini ishiradi. Qiziqchini mashqi bu kitob bo'ladi. Iskandar Hamroqulov to'ng'ich farzandi. Qiziqchi o'zini so'zi bilan qoyil qoldirib, so'zi bilan yengib, so'zi bilan ishontirib, kuldirishligi uchun qolganlardan, o'zini tenglab turganlardan ko'proq narsani bilish kerak. Zalda o'tirganlardan fikri, qiziqchining fikri kattaroq bo'lish kerak, ancha kengroq bo'lish kerak. Ana o'shanda zalda o'tirgan yengib olsa bo'ldi, o'ziniki qortamonlar bo'lgan sudrab olib kuldirib uradi. Otamizda birinchi o'rinda ma'naviy boylik yaxshi bo'lgan. Oddiy ikkita so'zni, sodda so'z, keraklik so'zni bir-biriga bog'lab shunday ijro qilganlarki, men hozirgi kunda ham mana-manda arxivlar bor, disklar bor, video tasvirlar bor, o'tirib ko'ramanda, konsertlarda bo'lgan, to'ylarda bo'lgan. Bilasizmi, shunda bir narsaga hayron qolib ko'ramanki, yayrab kulishyapti o'tirgan tomoshabinlar. Odamlar oldida onasi o'tiribdi, bu yoqda dadasi o'tiribdi, nari tomonda umr yo'ldoshi o'tiribdi, yoki qaynota bilan kelin ham bemalol, yoki ota-onasi bilan bemalollarga o'g'il konsertga olib tushib, aralashib o'tirib, baravar yayrab kulib o'tirishdi, hech kimdan xijolat qilmayapti. Lekin u yerda shunaqa kattalarga oid bo'lgan mavzudagi gaplar ham bor. Lekin u gaplar shunaqangi chiroyli, go'zal ta'rifda bir o'rab beriladiki, hamma o'zi chaqib, o'zi qo'lga konfet qog'ozdan ochib qanaqa iste'mol qiladi, o'zi chaqib o'ziga yechib olsin. Xalqimizning sevimli aktyori, O'zbekiston xalq artisti Shukur Burxonov qaysi kechaga tashrif buyurmasin, hamisha Mannon Uyg'urning uch nasihatini eslashni yoqtirardi. Birinchisi, o'z hunariga muhabbat va fidoilik. Ikkinchisi, temir intizom. Uchinchisi, xalq bilan yaqin munosabatda bo'lish, uning qalbini, o'y-xayollarini tushunish, anglash. Rustam Hamroqulov ham aynan xuddi shu aqidalarga amal qilardi. Yoshlarni ham shunga undardi va o'z o'rinda xolis tanqidga ham talabchanlik bilan munosabatda bo'lib, quruq maqtovlarni yoqtirmas edi. Rustam Hamroqulov o'z o'rnida mehribon ustoz ham edi. Uning farzandlari jondan jonga o'tgan iste'dod tufayli o'z padari buzrugvorlari salohiyatiga cheksiz hurmatlari bois san'at yo'lini tanladilar. Bilasizmi, men otamni eslashimga yorqin xotiralar ko'p. 36 yoshda o'tgan bo'lsalar, men shunda 5 sinfda o'quvchisi bo'lganman, 11 yosh bola bo'lganman, demak aqlim butun bola bo'lgan. Hozir bo'lganlarda juda do'stona munosabatda bo'lgan bo'lardik deb o'ylayman, chunki bizni otamiz xushfe'l va kengfe'l inson bo'lganlar. Farzandlar borasida ham va juda kitobni sevgan inson bo'lganlar. Ko'p izlanadigan, ko'p kitob o'qiydigan inson bo'lganlar va o'zlarining fikrlari bilan ham juda qo'llari ochiq inson bo'lganlar. Qo'llari ochiq inson, ya'ni qanaqa nafaqat bir moddiy nimadan. O'zlari nima yaxshi narsani bilgan bo'lsalar, o'sha informatsiyani shogirdlariga ham, "Voy, mashinaqa ekan" deb o'shani ham bildirgizdirib qo'yganlar. Shuni bilib qo'ysan ham. Endi davr kelib, qilgan shuncha qilgan mehnatlarini, mevasini ko'radigan paytlarda endi umr ekan, taqdir ekan o'tib ketib qoldilar 36 yoshlarda, lekin men hozir otamni ko'p hislatlarini Samandar ukamda ko'raman. Men hozirgi kunlarda ham ko'raman o'sha hislatlarni. Ukam Samandarda ko'raman. Harakatlari, odamlarga muomlasi, aql yuritishi, fikr yuritishi, qo'l ochiqligi. Otamiz olifta inson bo'lganlar, yaxshi chiroyli kiyinishni yaxshi ko'rganlar, o'zlariga qarab yurishni yaxshi ko'rganlar. Xuddi o'sha xususiyatlari Samandarga o'tgan. Menga o'sha xususiyatlar o'tmaganda. Nima, maktab o'quvchisi edim, 5 sinfda o'qirdim, parodiyalar, o'xshatishlar qilib yurardim ustozlar ovozlariga. Kun bo'yi shu maktab davrida mahallamizda to'y bo'lib qoldida. O'sha to'yga Rustam aka ham kelishlari kerak edi. Men dadam bilan chiqqan edim to'yga, to'yxonaga. İlk bor birinchi Rustam aka bilan shogird bo'lib shunday kunlarimni eslayman. Sohib Mamasoliyev, qiziqchi. Ana shu joyda Rustam akani oldiga dadam olib borib, "Mani o'g'lim ham bitta narsa qilib bersin Rustamjon, bir eshitib ko'rasizmi?" dedi. "Yo'q, men" dedi. "Birdaniga mikrofonda eshitib ko'raman."
telefon yazdı, tengi stol, tabletki, op gelip, peki çıkardı da, şimdi büyük var. Ne bırakayım, avazlarını, suyken sanat, halkın suyken sanat kadar avazını hoşlattım. Ya bu buladı yan balayken, susun kula geldi, atayımı yapırdı. Ertege, min bura bura yapırdılar. Ertege, navay getirdi saat, birden ben seni kütemem dedi. Vay, şimdi bizim uyku kümeydi, şimdi kaçan tong atadı. Şu varsam de, üstüme geldim, altın başak diken spektakilde oynayıp gerekirdi. Yani şu spektakilden çıkışlarını kutturdum. Min apkırdılar ki, kutup durdum, tam aşağı kılıp kaçırdım. Kaleysin, yaktı mı dedi, yaktı. Şimdi dedi, sen bu cüdeyen bu dedi. Kespi murakkep kesp kızışı. Lekin bunu elbette sanat ingilizceyi kırarsan geleceği de hazırça. Min reportörlerim için aytıp, bana şaka yönelişti deyip, terbiye yaklaşı başladı o şimdi. Sanat ingilizceyi özleri bize yeteyle geldiler. Gelip okutuşlar bulanam, hatta ki beni tanıştırıp boladı yan boladı. Bu da Jiguli maşinasını uyuyu alıp kırattıysa, uyunu aldan akadigen kenardan bir beşer meşer bana bir kere bir çıkı akı geliyordu. Kovuldu künüde maşinayam kalıp kenarga taşap, haligi boladı op çıkıp ayağını Osmanlı'ndan kılıp suvunu döküp, iskustuğunu dıkhaniyalardan verip, üstüvaşını geçip, uyga apkırıp, sıkıp, peçken aldı, kurutup, bay, kuras. Bana yakışan ben bırakayım, ben bana kurutup boy yapan. Ben bu magenimde ne mi olar dediyse, o ne mi dedi? Yap yalangaç. Rahmet toka, ilahim, sizeyim, kudayım, kurutsun. Maya karan mutaham, ağzında zembereğin var mı? Kim ne oğlu sen? Ben bireyim, tacayın doğulu ben. Dadasının lakabı geçen bilerekken. İyi, özümüzü memereyim tacayın diye. O barı dervezesinden şundak kirgiz verip, özünü yüge kayıtıp gelip, bir piyeli kökçaydı içip diyor, içim yaptı. Dervaza rapatan açılıp, memereyim tacayın. Oğlunu yeteylep kirip gitti. Mani oğlumu kutkarıva gen sen mi? Dıptı. Boylaptı, ha indi minnettarçılığı bildirgeni kipti de, hatını çapan mapan bir vergen bize kirgiz biter miyken? Eke kereki yok. Geçin seni hocatı. Yok eke. Ben bir tek şılağı diye adamız. Yok eke. Kızılmışsız. Mani onunumda başka adamım şuna akıgen bulat. Ya. Hakkı hiç alakım ya adamdı. Kereki yoksa. Nime kereki yok. Nime kereki yok. Bunu dop sıkane durmuş kereki. Yakkehan. Kızıkçılık'ın başına gelenlerden bittesi de öyleyim. Mesela Muhuddin Derviş'i sazımız Yakkehan Kızıkçı. Bir aktör tamamen icra ettiler yönlerse Latifeler. Şu insanlar başlayıp gitti de Rüstem Hamrakulufam Yakke uzu aldılar yani trupala bulup Yusuf Can Kızık davrulu, Şeker Can davrulu, ruhları bulup askerçiler 5'te 6'da bulup çıkışarıdı. Muhuddin Derviş'i Rüstem Hamrakulufam Yakkehan Kızıkçılık'ın boyutçuk. Uzlarını katta hislerini koştular. Ben dedim Rüstem Hakem'i repertuar meselesi yapıyor musun? Yani hazır geçe hemen şu repertuarlardan faydalanıp kendilerini. Buradan bir askerciye kızıkçı yok ki Rüstem Hakem'i o şu aldığın davurda kıyan hani, repertuarlarını koşup gitmeye. Mesela şahsen uzun hem Rüstem Hakem'i şu kasetlerine mucat kılama. Hatta ki cennetli olsun Ustaz Hacıbay Tacıbay yapan şu yıllarda. Mesela traktör hakkındaki latifeleri. Ana şu yan birinci Rüstem Hakem Hamrakulu icra kıyılar. Köprü amana lakır açıldı. 50% Rüstem Hakem'in repertuarı yandaşken. Albatta o şahsı kuşamaz. Lakin gayeler, ana şu Rüstem Hakem'in gayeleri bugün. Hatta ki bir nesliğe hazır geçe kayıp olamam. Rüstem Hakem'in yaplarını hüddü aldığında kürgende. Mesela bir cahiler vardı. Ana biz Namangan'dan bugün mihman. Biz Namangan televizyonu bey. Yengi televizyonu açıldık. Televizyonumuzu namiyen bir başkaça. Dip uzları Namangan televizyonu hoş geldin. Upaydı yine Namangan televizyonu buluş. Tasavvurda hep yoktu. Hazır karaki o şey Namangan televizyonu şark. Cüdem köp televizyonlarımızı. Tuttu 5'li televizyonu mesela falan kusat yaptı. Namangan öyle attı da. Yani demek ki araşını Rüstem Hakem aldın hem bir yenekken o şey adı. Yarak ettiler de azam da koysayız o şey Trigne'de bana men çıkıp durum ben de. Rüstem Hakem Hamrakulov latifelerini aytıp biz halka tanırdık. Rüstem Hamrakulov öz kahramanları, hangomayu türlü mavzularını halkının özden topardı. Köprak hayatını kuzatardı ve kuzatuları asosda topganlarını kulgiden güldeste yasap halka takdim etardı. O nafaqat sahnada, balki hayotda do'stlari davrasida ham xuchaqchaq inson bo'lgan. Hayotdagi oddiy bir holatlarda ham faqat yaxshiliklar, shodliklarni ko'ra bilgan. Uning o'z yo'li, o'z qarashlari bor edi. U hech kimga o'xshamagan ijodkor edi. So'zga chechang va bilimli, serharakat va intizomli, har bir davraning holat va kayfiyatini tez ilg'ay oladigan mohir ijrochi bo'lgan.
Shaxsan Rustam Hamroqulovda askarlari men uchun katta maktab bo'lgan. Valijon Shamshiyev, qiziqchi. Shu bolaligimdan eshitib katta bo'lganim uchun hozirgi kunda ham birorta bir mavzuga qo'l uradigan bo'lsam, yoki birorta chiqishga tayyorgarlik ko'rayotgan bo'lsam, shu ustozlarni birma-bir ko'z o'ngimdan o'tkazishga harakat qilaman. Shu Rustam Hamroqulovni, Hojiboy akamiz Tojiboyevni, Muhiddin Darveshovni hammasini bir ko'z o'ngimdan o'tkazishga harakat qilaman va qolaversa chet el shu kulgi ustalarini ham ko'z o'ngimdan o'tkazishga harakat qilaman. Chunki ularni bosib o'tgan yo'llari biz uchun, biz shogirdlar uchun juda katta maktab yo'lini o'taydi. Rustam Hamroqulovda men u kishini kasetalarini eshitganman. Lekin men u kishi bilan aynan o'zim ko'rishmaganman. O'sha 93-yil respublika qiziqchi 90 tanlovi aynan Rustam Hamroqulov xotirasida Namanganda popda bo'lgan. Sherali Hojiyev qiziqchi. Men shunda Toshkent shahrida birinchi o'rinni olib, keyin shu popga borganman. Shunda ko'pchilik menga vodiyda birinchi o'rinni olishing qiyin, sen tanlib qolding, mutsan, haligi muxlislaring bor, endi shunga qatnashmagin deyishgan. Toshkentda birinchilikni olganman. Endi respublika o'sha Hamroqulov xotirasida Namanganda bo'lar. Borib o'tirmagan, vodiyda o'zini qiziqchilari bor, o'z o'zining tabiati bor. Sen yutolmaysan degan. Men aytdim, mayli, yutolmasam ham boraman deganman. Lekin yutaman deganman. İçimde bir ichki ishonch bor edi. Shunda borganmiz, o'sha Rustam Hamroqulov xotirasiga borganmiz. O kişinin ruhları şad bulsun. İşte kabirlerini ziyaret kıyamız. Bolları, işte İskender, Samandar yaş bol idi ular. İşte ular çıkıp bizden aileleri yaş kutu agen. Erişken ben gelken. Şerali, ben senge yardan biramayım ben deken. Oğlum benle yana hapı bulmayın. Eğer küldür alsan, beni kurvatsan bir de. Adamla külse, mezaksa, beni kurvatsan. Sen yutuksan ki. Eğer iplamasan, benden hapımı oğlum. Ben ustazım deyip beni, menge atakıma deken. Sahnege çıkan ben, hiç kutmagen nasıl bugün. Uzun şuna çıkalım da, lağ karagen ben, bağda bol yaptım. Hamma yoq odam daraxtlarning ustiga odam chiqib ketgan. Shunday ekan men bunday qarab, xayolimda yo'q, birdan xayolimga keldi-da. Men aytdimki, o'rtoqlar haqiqatda vodiy go'zal dedim. Odamlari go'zal, tabiati undan go'zal dedim. Qarang, mana dedim, olma daraxti bor, nok daraxti bor, xurmo daraxti bor, lekin odam soladigan daraxtni birinchi ko'rishim dedim. Qarang dedim, mana dedim, shunda ko'rsatdim, daraxt uchichlargacha bolalar chiqib ketgan edi. Qiychuv bo'ldi. Kim bolalar bu tushdi meni gapimdan keyin. Men aytdim, qarang hatto meyvalari pishibdi, sekin tagida ham tushyapti dedim. Yana qiychuv bo'ldi. Shundan keyin chiqib ergashgan. Tabriklayman o'g'lim, mutti. Tamam, hammasidan o'tdi degan. Shunda nima degan Aminipam Alloh rahmat qilsin tabriklagan Tohir Malik aytgan bo'ldi, sheralar siz mana shu bitta narsa bilan tabiiy improvizatsiya bilan yutib ketdingiz degan. Shunda men Rustam Hamroqulov xotirasida qiziqchi 93 ko'rik tanlovida g'olib bo'lganman. Rustam akani ijodlarini hurmat qilaman. U kishining gapirgan hamma latifalari, ijrolari, u kishi bu ham bir o'ziga o'xsha, o'zgalarga o'xshamagan bir ajoyib san'atkor bo'lgan. Vaqt yugurik, fursatlar o'tkinchi. Vaqt silsilasida xotira manguldir. O'tayotgan fursatlar yodimizdan juda ko'p narsalarni o'chirishi mumkindir. Biroq chinakam san'atni, chinakam ijodkorlarni esdan chiqarish, unutish mumkin emas. Rustam Hamroqulov ortida qolgan nurli izlari bilan hamisha xalq, odamlar qalbida yashaydi. Yillar o'tsa-da, uning aytganlari kulgularga, shodon qiyqiriqlarga sabab bo'laveradi. Iste'dodlarni ayriliq ham yenga olmaydi. Men otam qiziqchi bo'lganligi uchun men ham qiziqchi bo'lishim kerak. Men albatta qiziqchi bo'lishim kerak deb harakat qilyapman-ku, lekin aslida meni o'zimda men o'sha insonning farzandi bo'lganim bilan aslida yuzim tusim o'xshaganim bilan, lekin fe'latvorim o'xshaganim bilan, lekin istidod borasida aslida meni o'zimda yo'qdir. Chunki istidod ham Xudoning taolosi tomonidan yuqtiriladi, endi to'g'ri qondan o'tadi, gendan o'tadi, lekin aslida meni o'zimda yo'qdir, u darajada yo'qdir. O'sha insonning farzandiman deb o'zimni o'zim ishontirib harakat qilib, kuldira olmay qolgan joylarimda shunday ba'zida tushkunlikka tushib qolardim. Oldin menda kuldira olmay qolgan joylarim ham ko'p bo'lgan. Otam narsasini aytganimdan ijro qilib odamlar kulishi mumkin, lekin u qabul qilingan narsa. Lekin men harakat qilaman. Men gapirganda kulish majburiy emas. Xolagan o'rtoqlar, kulinglar, Rustamjon Namangandan kelib qopti, poddersga qilib turaylik degan fikr hech kimni boshiga kelmasdi. Xohlagan o'rtoqlar kulsin, xolamaganlar bemalol xomrayib o'tirishlari mumkin. Chunki ayrim odamni kuldirib bo'lmaydi, ular quyma xomrayib tug'ilgan bo'ladi. Qachon qarasang turish mana shu. Odamlar bor, qachon bo'lsa kulib turadi. Doim tabassum bilan. Go'yo ikkita qo'yib yorgan xotini aliment olmaymiz deb tilxat berganga o'xshaydi. Yangi anekdot apandilar doim bo'ladi. O'rtoqlar svejisi bor deb 4 kishini to'plab hammani kuldirib, hammani xursand qilib yuradi. Umringizni qadriga yetsangiz, qadrdon do'stlar. Kulib turgan odamdan ajramang, yutqizib qo'ysangiz men to'layman. Xumraygandan qoching. Qo'shnisimisiz, ko'chib keting unaqa joydan. 150 kilogram karam bitta tuxumni kaloriyasini berar ekan. Bir marta kulgan odam 10 ta tuxum yutgandek kaloriyaga ega bo'lar ekan. Umrlar bo'ladiki,
tirigida o'likdir. Umrlar bo'ladiki, mangulikka tirikdir. Xotira uyg'onsa go'zaldir, go'zaldir.